Harbiy maktabda o'qiydigan yigitimizda eshitish pastligi shikoyat bilan kelgan va yugurganda burundan havo yetishmasligi bezovta qilgan. O'ng nog'ora pardasida katta teshik aniqlangan. Mana bu teshikni biz quloq ichidan material olib yamab qo'yamiz. Mana 9 mm ga 1.2 mm kattalikdagi yangi pardamizni tayyorlab oldik. Endi bu pardani qo'yadigan joyini tayyorlab, pardani yopishtiramiz. Parda qo'yadigan joyimiz tayyorlanish jarayoni. Pastki burun chig'anoqlarini koagulyatsiya qilib kichraytiramiz va biroz chetga surib qo'yamiz. Burun yo'li yaxshiroq ochilishi uchun. Ko'rib turibmiz, mana burun yo'li ochildi. Bemorimizda ham quloq pardasini yamab, burundagi nafas olish qiyinchiligini bartaraf etdik.